Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Galatasaraga 2 ta imkoniyat berildi. Kristof Galtye PSG bosh murabbiyligidan ketishi mumkin. Parijliklarning Liga 1 doirasidagi Lyonga qarshi o'yindagi mag'lubiyati mutaxassisning klubdan ketishiga sabab bo'lishi mumkin. 2023 yil boshidan buyon o'tkazilgan 18 uchrashuvda poytaxtliklar 8 marta mag'lubiyat alamini totib ko'rgan. PSG rahbariyati hali Galtyeni iste'foga chiqarish masalasida bir qarorga kelgani yo'q. Mishmishlarga ko'ra uning parijliklar jamoasidagi kelajagi Nitsa va Lans bilan o'yinlar natijasiga bog'liq. Messi va PSG o'rtasidagi muzokaralar boshi berk ko'chaga kirib qolgan. Argentina terma jamoasi hujumchisi Lionel Messi katta ehtimol bilan yozda PSG'ni tark etadi. Fransiya matbuoti tarqatgan xabarga ko'ra tomonlar o'rtasidagi muzokaralar boshi berk ko'chaga kirib qolgan. 35 yoshli futbolchining klub bilan shartnomasi joriy mavsum so'ngida yakuniga yetadi. Messi maoshini kamaytirishni istamayapti. Paris Saint-Germain rahbariyati esa hozirgidan kam maosh taklif qilmoqda. Eslatib o'tamiz, jamoa ishqibozlari yakshanba kuni Lyonga qarshi bo'lib o'tgan o'yinda Messiga nisbatan hushtakbozlik qilishdi. Chunki u bahs davomida 26 marta to'pni raqiblariga oldirib qo'ygan. Barcelona esa Lyonni ortga qaytarish ustida ishlamoqda. Buni klub vitse-prezidenti Rafa Yuste tan oldi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsiyentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Zidane kelsa, Neymar ketadi. Fransiyalik mutaxassis Zinedine Zidane PSG'ni boshqarishi mumkin deya xabar beradi Mundo Deportivo. Manbaning xabariga ko'ra 50 yoshli fransiyalik mutaxassis murabbiylikka qaytish niyatida. Realga qaytish ehtimolidan tashqari Zidane PSG'ni boshqarishi mumkin. Bu holatda Neymar Paris klubini tark etadi. Zidane avvalroq Fransiya terma jamoasini boshqarishi mumkin edi, ammo fransuz futbol rahbariyati Didier Deschamps bilan shartnomani uzaytirishga qaror qildi. Hazard nihoyat o'yin daqiqalariga ega bo'ldi. Real Madrid hujumchisi Eden Hazardning Valladolidga qarshi o'yindagi ishtiroki belgiyalik uchun alohida voqea bo'ldi. Zahiradan maydonga tushgan futbolchi 2022 yil 11 sentyabrdan beri birinchi marta La Ligada o'yin daqiqalarini oldi. So'nggi bor Azar Mallorcaga qarshi o'yinda asosiy tarkibda maydonga tushgandi. O'shandan buyon Azar La Liganing birorta bahsida ishtirok etmagan. Darvoqa kecha Azar La Liganing joriy mavsumdagi ilk samarali harakatini qayd etib, Lucas Vazquezga golli uzatmani amalga oshirdi. Rudiger Barcelonaga qarshi maydonga tushishi mumkin. Antonio Rudiger 5 aprel kuni Barcelona bilan o'ynashga umid qilmoqda. Marca xabariga ko'ra jamoa 2 aprel kuni Valladolidga qarshi o'yin oldidan sog'ligida muammo yuzaga kelgan himoyachi Ispaniya Kubogi yarim finalda Klassikoga qo'shilishi mumkin deb hisoblamoqda. Bugun nemis futbolchisi yakka tartibda ishladi, ammo bosh murabbiy Carlo Ancelotti uchun zarur bo'lsa, chorshanba kuni u maydonga tushishi mumkin. Rudiger joriy mavsumda La Ligada 23 ta o'yinda maydonga tushdi va gol urdi. Liverpulga klub ramzi bo'lib turish uchun emas, foyda keltirish uchun chaqirilganman. Klub iste'foga chiqishdan qo'rqmasligini aytdi. Liverpul bosh murabbiy Yurgen Klopp iste'foga chiqishdan qo'rqmasligi haqida gapirdi. Iste'fo yo'q, bundan qo'rqmayman. Menimcha Graham Potter ham bundan qo'rqmagan. Murabbiy o'rnini yo'qotishdan qo'rqmasligi kerak, chunki biz klubda yaxshi natijalarga erishish uchun kelganmiz. Jamoaga klub ramzi bo'lib turish uchun emas, foyda keltirish uchun chaqirilganman. Liverpulda hozirgacha qolayotganim bu yilgi o'yinimiz emas, avvalgi yillardagi natijamiz sharofati bilan ekanini yaxshi tushunaman. Bu fakt. Bunga suyanib qolishni esa yoqtirmayman. Bu to'g'ri yoki noto'g'ri bo'lganini faqatgina vaqt ko'rsatishi mumkin. Agar bu yil klubdagi birinchi mavsumim bo'lganida barchasi boshqacha bo'lardi. O'ylaymanki, klubimiz rahbarlari juda aqlli insonlar, ular vaziyatni to'g'ri tushunib turishibdi. Biz bunday o'ynashda davom eta olmaymiz, o'zgarishimiz kerak, deydi klub.
Ma'lumot uchun Merseyside klubi 42 ochko bilan APL turnir jadvalida 8-o'rinni egallab turibdi. Rafinhaga London klubi qiziqish bildirmoqda. Qishki transferlar oynasida Chelsea tarkibni kuchaytirish uchun taxminan 330 million euro sarfladi. Haftadan ko'klar yozda yangi keladigan futbolchilarga pul sarflashni rejalashtirgan. Football Insider xabariga ko'ra, Londonliklar Barcelona vingeri Rafinhani jiddiy kuzatishmoqda. Chelsea Rafinhaga Leeds'da o'ynayotgan deya qiziqish bildirgan, ammo keyin braziliyalik futbolchi Barcelona'ni tanlagan. Mishmishlarga ko'ra, 26 yoshli vinger kelasi yozda Angliyaga qaytishi mumkin. Transfer Market portali mutaxassislari Rafinhani 50 million euroga baholamoqda. 2022-23 mavsumda braziliyalik futbolchi 38 ta o'yin o'tkazib, 9 ta gol urdi va 9 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Barcelona Messi'ni qaytarish uchun mablag' izlamoqda. Kataloniyaning Barcelona klubi o'tgan mavsumdan beri PSG'da o'ynayotgan hujumchi Lionel Messi'ni qaytarish ustida ishlamoqda. Jurnalist Gerard Romero'ning yozishicha, ko'karoniklar argentinalik futbolchining Camp Nou'ga o'tishini moliyalashtirish uchun ba'zi homiylar bilan muzokaralar olib bormoqda. Eslatib o'tamiz, futbolchining PSG bilan shartnoma tugagach, Barcelona hatto erkin agent sifatida ham Messi'ning transferini amalga oshira olmasligi mumkin. Shu sababli jamoa rahbariyati homiylardan yordam kutmoqda. Messi'ning o'zi Barcelona'ga qaytishga qarshi emas, ammo futbolchi PSG bilan shartnomasini uzaytirish ham mumkin. Real futbolchisi Atletico'dan tushgan taklifga rad javobini berdi. Real yarim himoyasi Dani Ceballos qirollik klubining to'g'ridan-to'g'ri raqibi safiga o'tishdan bosh tortdi. Jurnalist Mario Cortejaning xabariga ko'ra, ispaniyalik yarim himoyachi keyingi yozda Atletico'ning tekinga o'tish taklifini rad etgan. Real futbolchisi hali ham jamoada qolishni istamoqda va rahbariyatdan shartnoma muddatini uzaytirish bo'yicha takliflarni kutmoqda. Dani qaymoqliklar safini tark etishini tan oldi, lekin Atletico'ga o'tishni istamaydi. Yarim himoyachi uchun ko'proq ustuvor variant Betis klubi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.